Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universitetiga keldim, taekwondo fakultetiga. Taekwondodan imtihon topshiryapmiz. Bugun 3 ta jarayonni o'tdik: yugurish, uzunlikka sakrash, turnik jarayonlari. Hammasi haqqoniy bo'lyapti. Xudo xolasa inshaalloh hammamiz o'qishga kirib ketamiz. Hammaga omad. Bugün O'zbekiston Milliy universitetida kasbiy ijodiy imtihonlar boshlandi, davom etyapti. Taekwondo UTF yo'nalishi bo'yicha bugun abituriyentlarimiz juda yaxshi tayyorlangan, bir-biridan kuchli abituriyentlar yig'ilgan bugun. Juda ham kuchli, raqobat kuchli, muhimi yengilmaslik. Hammaga omad tilab qolamiz. Bizga imtihonlarimiz davom etadi. Mening ismim Ahmadjon Laziza. Sportning taekwondo VTF turi bo'yicha 2017 yildan beri shug'ullanib kelaman. Hozirga qadar O'zbekiston chempionatlari va xalqaro turnirlarda g'olib va sovrindor bo'lib kelmoqdaman. Hozir imtihonlarimiz yaxshi o'tmoqda. Hozircha 400 metrga yugurish, xo'p, anchimani bajarish va sakrashlardan yaxshi o'tdim. Kelajakdagi maqsadlarim, xudo xolasa, taekwondo VTF turi bo'yicha O'zbekiston bayrog'ini ko'klarga ko'tarish va olimpiadaga chiqish.